Jem zavodi jentralarni vaqtinchalik ishlab chiqarishni to'xtatdi, bilasizlar, xabaringlar bor. Nimaga bilasizlarmi? Men aytdim, men mashinalarni svet qilib olinglar oldin dedim, telefon qildim, to'xtatib turlaring ozgina dedim. Keyin yana bosaveramiz dedim. Xullas, sammesda ishlayapmiz, bilasizlar o'zi. Bir chekkadan tanishtirishni boshlayman, sizlar esa kuzatishda davom etib, bitta kommentariy qoldirib qo'yasizlar. Layklarni ayamaymiz, jarayon ketyapti. Miatina xizmatlari, mana mashinada miatinasi bor. Xo'p, polirovka keramika bo'ladi, chizilib rasvos chiqib ketgan mashinani bu yoqda polirovka keramikaga olib qo'yganmiz, mana rezultatlarini bitta ko'rsatib qo'yamiz sizlarga, ham qaranglar. Mana ustida kanki uchib tashalgan, xullas xira bo'lib yotibdi bu mashina. Polirovka keramika, broniyerovka, tonirovka bo'ladi. Bu yoqda yangi mashinamizda krugoy tonirovka bo'ldi, keramika prodan mana keramika suriladi hozir. Jarayon ketyapti, yondirib topshiramiz xudo xolisa. Glavniy joyimizda ko'rib turganingizdek, bu yerda ham to'la jentra, bir chekkadan navrotlarni boshlaganmiz. Bu mashinamizda shumizalatsa qilinadi. Malibu bar, Malibu rul, salon patsvetka, chexol tikilyapti. Bu yoqda yangi qora jentra, polni full variantda STP Aero'dan shumizalatsa qilinyapti, gurutlarigacha. Pulni yechib olib shumizalatsa qilib beramiz. Xo'p, tonirovkalar uriladi. Malibu bar, Malibu rul, salon patsvetka, chexol pertyashka, krugoy tonirovkalari, broniyerovkalari urilyapti. Keyingi mashinamizda 009 oq jentra, yaqin akalarimizning mashinasi. Bu mashinani polni full variantda shumizalatsa, xo'p, Malibu bar, Malibu rul, tarpetkalari tikilyapti, obshipkalari tikilyapti, o'sha salon polni pertyashka qilinyapti. Black piano akvaprintlar qilinyapti. Xullas, polni navrot qilyapmiz. Bu mashinani ham bu yerda mana Malibu barlarni zagatovkalari qilinyapti. Malibu rul mana tayyor, original Malibu rul. Ikemani. İkkita dona shtekerda Malibu barri ustunovkalarini qilib, masalasini hal qilyapmiz, programmali qilib, o'sha Malibu programmada qilib, hammasini ishlatib berishyapti bolalar. Mana Malibu rullarni ham idealniy qilib, futulkalarini qoqib, xullas originalni qo'yib beramiz. Original ish bo'yapti. Bu yoqda qora jentra, bu mashina ham polni navrot qilyapti. Xullas mana jentra bo'lib ketdi. Bu yoqda mana bir roga Samarqanddan kelgan akalarimizning mashinasi bor. Mana 060 bu mashinani krugoy tonirovkalarni urib berdik. Xo'p, oxirida mana programmalarni urib beramiz. Skitkali ketyapti programmaga. Ikki test Android monitor qo'yildi, salonlari laminatsiya. Xo'p, bir nechta ishlar qilinyapti. Xullas, ishlar qizg'in ketyapti, ko'rayotganingizdek. Ishonch uchun rahmat hammangizga. Kelinglar.